Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar, aziz birodarlar. Men Ibrohim Daniyadan O'zbekiston xalq mehnatkashlari birlashgan front harakatining a'zosiman. Mana bugungi kundagi tarqoqligimiz, bu birlik yo'qligi, ya'ni birlasha olmayotganimiz sabablari ham cha unaqa katta vahima emasda, ozgina narsalardan kelib chiqib biz birlasha olmay qolyapmiz. Nima? Ya'ni bitta gap kam, ikkita oshcha bo'lib qolyapti biz bu. Ya'ni bir-birimizga. Shunaqa bo'lyapti, ya'ni bitta gap kam, ikkita oshchaligini deb oilalar buzilyapti. Bitta gap kam, ikkita oshchani deb jamiyat tarqab ketyapti. Mana bugun aynan shu muammo xalqni birlashtirmayapti. Ya'ni kimgadir qandaydir gapimiz yaxmay qolgani, so'zimiz yaxmay qolgani, ko'rinishimiz yaxmagani o'zimizni o'zimiz botqoqqa chiqishga ya'ni obor olib ketyapmiz. O'zimiz olib ketyapmiz. Har bir inson o'zini kambag'al bo'lishiga, gadoy bo'lib ketishiga o'zi sababchi bo'ladi. Asosiy sababchisi o'zi. Ya'ni oldiga kelgan imkoniyatdan foydalana olmaganidan kambag'al bo'lib ketaveradi odam. Bilib qo'yinglar. Bugun kunda ham shu. Qo'yinglar, sizlar bilan bizni birlashtiradigan narsa ko'p. Sizlar bilan bizga qarshi dushman tayin. Sizlar bilan bizni umumiy xalqni qonini ichaman deb, ya'ni chini qayrab o'tirganlar tayyor turibdi. Bilamiz kimligini. Bilamiz bularni kimligini. Lekin shu holatda, bilgan holatda, bilib turib, yana nima? Birlashish qiyin bo'lyapti. Sababi bitta gapimiz kam. Ikkitasi oshcha. Buni yig'ishtirishimiz kerak. Bu muammolarni hammasini chekaga qo'yishimiz kerak. Bu ya'ni mayda chuda nuqsonlarni yig'ishtiringlar akalar ukalar. Birlashaylik. Jamiyat birlashsin, xalq birlashib, xalq hukumatga kelsin. Boyligiga o'zini, ya'ni o'zini davlatiga, davlatini tussin, ana undan keyin bu mayda chuda narsalar, hamma narsalar hal bo'lib ketadi akalar ukalar. Hamma narsa hal bo'lib ketadi, lekin u narsani sizlar bilan biz bugungi kunda mayda chuda narsani ko'ndaling qilib qo'yib qo'yapmizda, muammo, katta muammo qilib shunday ko'ndaling qilib qo'yapmiz. Unaqa qilmaylik, aytibman-ku, sizlar bilan bizni birlashtiradigan narsa ko'p. Umumiy muammolarimiz, ya'ni bir xil muammolarimiz bor. Bir xil hammamizni, ya'ni dushmanimiz tayin, dushmanimiz hammamizga bir xil, bitta odam dushman. Demak, bugungi kunda mayda chuda nuqsonlarni yig'ishtirib turishimiz kerak. Mana bugun katta va'dalarni berdi. G'ofurboyni Dubaydan olib kelib yurib O'zbekistonga kirgizdi. Nasi katta va'da? Dubayda o'tiruvdi tinch. Hech ya'ni muhtoj emasdi O'zbekistonga borib, ya'ni ko'zi ham ichmayapti. Dubaylarda yashab bemalol tirichiligi o'tayotgan odamga eshigini ochdi. Bemalol kiraversin dedi G'ofurboyga. Mana nima qildi? Yig'ishtirib yubordi. Baxti Tashkentskiy. Xuddi shunday bo'ldi. Kesin. Eshiklarni ochish dedi. Eshiklar ochildi. Bemalol kirishdi. Unga o'xshagan bolalar qancha-qanchalari bular. Bu hukumatni, ya'ni makriga ishonib, yolg'oniga ishonib kirib, qopqonga tushdi. Mana bugungi kunda Baxti Tashkentskiy turmada o'tiribdi. Ya'ni turmada o'tiribdi. Hukm o'qildi, o'tiribdi. Qolganlari ham o'tiribdi, qancha-qanchasi mana qamaldi. Lekin bu asosiy jinoyat qilayotganlar bemalol o'zini ishini qilib, jinoyatini qilib yuribdi. Hech kim gapirmayapti ularga. "Ey, sen nima qilyapsan?" deb. Gapirmaydi ham. Hammamiz bilamiz ularni. Hammamiz bilamiz, u Mirziyoyevning kuyovlaridan tashqari Mirziyoyevning kuyovlarining buyrug'ini bajaradi. O'zbekistonni ko'chasini nazoratga olgan bolalar bor. Bu narsani hammamiz yaxshi bilamiz. Tojik millatiga mansub yigitlar Toshkentda hozir kuriyib o'tqalyapti. Nimaga Baxti Tashkentskiy yo'q? Chunki o'zbek. Nimaga G'ofur boy yo'q? Chunki o'zbek. Nimaga Salim boy yig'ishtirildi? O'zbek. Nimaga unga o'xshagan bolalar hammasi yig'ishtirildi? Chunki o'zbek. Turkiylardan biz. Tushunyapsizlar, shuning uchun bizga u yer, bizning yerimizga biz begona bo'lib qoldik. O'zimizning yerimizga sig'mayapmiz. Mana bugun ko'pchilik gapiradi. Nima qilyapsan sen Daniyada deb. Ana bugungi kunda men shularga gapirmoqchiman.
Bugün kunda shu Salim boyda imkoniyat bo'lganda menga o'xshab chiqib ketishga qamalamidi yo chiqib ketamidi? Baxti Tashkentskiyda imkoniyat bo'lganda oldindan ozgina xabari bo'lganda katta surovga olishiga u bola chiqib ketamidi yoki qamalamidi? G'ofur boylar shu bir qancha mana barcha qamalganlarini imkoniyati bo'lganda chiqib ketishga ular chiqamidi yo qamalishga rozi bo'lamidi? Hamma chiqib ketasiz. Birontasi u O'zbekistonda turmasida bunaqa holatda o'tirishni istamas. Xuddi shunday holat menda ham bo'lgan. Lekin meni qo'limda xabar bo'lib qolgan. Meni qo'limda xabar bo'ldi, aynan shu xabar kelishi bilan O'zbekiston 1 minut o'tirmasdan chiqib ketdim. 1 minut o'tirmasdan. Orqasidan bildimki, yetib kelishdi. Mana chunki bular bilan kurashib, O'zbekistonda bo'lganimda bular bilan kurashib, ularning makrlarini, ularning hiylalarini bilib bo'lganman. Bular shunday yolg'on gapiradiki, shunday katta va'dalar beradiki, yo'q, qo'rqma. Ke senga hech narsa bo'lmaydi, boshqalar, palonchi, pokunchiga 100% u ketaversin, sen u ishing bo'lmasin, seni, ya'niki sen ko'cha chiqasan, u problem emas seniki, deydi. Lekin borgandan keyin hammani qoplaydi. Buni ko'rdik mana. Qoplaydi. Mana bugun umumiy xalq hammamiz, akalar, ukalar, umumiy xalq mana bugun farzandlarimizni qurbonlik qilib beryapmiz, ularga qurbon qilib beryapmiz. Mana farzandingizlarni kelajagi, hayoti, o'qishi, ya'ni u bolani baxtini, hamma narsasini shunday o'zingizlar o'z qo'lingizlar bilan barbod qilib beryapsizlar. Mirziyoyevni farzandlari baxtli bo'lsin. Ular bilimli bo'lsin, ular boy bo'lsin, chiroyli yashasi, ilmli bo'lsa, hamma narsasi bo'lsin, ularda bo'lsin deyapsizlar. To'g'ri, gapirmayotgan dursizlar. Lekin birlashmaganimizdan, innamasdan osmon qarab o'tirganimizdan, yo'q, bu muammoni hal qila olmaymiz deb qo'lingizlarni bunday qo'yayotganinglar sababli o'zingizlarni farzandingizlar qurbon bo'lib ketyapti mana. Har bittalarda farzandingizlar qurbon mana. Bugungi kunda farzandingizlar 1000 bilimdor bo'lsin, u bola O'zbekistonda qanaqa qo'liga diplom kiritsa kiritsin, bilinglar u bola faqatgina xizmatchi bo'ladi. Hech qachon rahbar bo'la olmaydi. Oldin ham gapirganman, keyin ham hozir ham mana gapiraman. Uni keyin ham gapiraman agar bu hukumat bo'lsa. Qachon o'zgaradi? Sizlar bilan bizning farzandlarimiz haqqoniy teng huquqli bo'lganda umumiy xalq hukumatga chiqqanda o'zimizni boyligimizni, o'zimizni kelajagimizni o'zimiz saylab, saylagan holatda, ya'ni o'zimizni hal qiladigan bo'lganimizda, kalit hukumat kaliti xalq qo'lida bo'lgandagina hal bo'ladi. Ya'ni kelajagi porloq bo'ladi. Osmonimiz musaffo bo'ladi. Lekin bugungi kunda birontalar osmonim musaffo deyolmaysizlar. Sizlarni bomba otmasdan sizlarni qiryapti. Sizlarni o'q otmasdan sizlarni o'ldiryapti. Sizlarga bironta, ya'ni nima desa bo'ladi, zaharlarni ustingizlardan to'kmasdan, o't qo'ymasdan sizlarni qirib kelyapti. Yeyotgan noningizlarda, uningizlarda, suvingizlarda, yog'ingizlar qaydan kelib chiqyapti bu? Barchasi shu Mirziyoyevni zavod fabrikalarda, ya'ni ularni shaxsiy fabrikalarda, agar u yerda xalq ishlab qolsa, xalq nazorati bo'lsa, ular xalq sizlar bilan biz bilib qolamiz u yerda qanaqa mahsulot chiqarilayotganini va ularga qanday moddalar qo'shilayotganini bilib qolamiz. Ular o'zlashtirib olib, o'zini oilasini nazoratga qo'yib va sizlar bilan bizni qirib kelyapti. Bugun yeyotgan noningizlarda, ichayotgan suvingizlarda, kraninglardan chiqayotgan suv, ashu borib turib, o vodochistkaga boringlarda, bugun u yerga to'yayotgan zaharlarni tasavvur qila olmaysizlar. Suv tozalanyapti deydi. U suv tozalanmayapti. U suv zaharlanyapti. U rangi o'zgarayotgandir, lekin uni ichiga qo'shilayotgan modda sizlarning ichinglarga kirgandan keyin bilinglar, u zahardan sizlar hech qachon yuvib tozala olmaysizlar organizmingizni. Bugungi kunda haqqoniy millatni dushmani hukumat rahbariyatida o'tiribdi mana bular. Bular agar haqiqatdan xalqni o'ylaganda bularning harakati boshqacha bo'lardi. Lekin bu Jumpurush Mirziyoyev, bular qo'lini cho'zib kelgan, O'zbekistonga kelgan, manaqa kelganda endi tirichilik istab kelgan, non istab kelgan. Bugungi kunda bular
nonni yeb, go'shimizni yeb, bugun endi qonimizni ichyapti bu rasvolar. Bu shunchalik bu rasvoki, ko'ringlar. Bu non bergan, tuz bergan, bag'riga bosgan xalqni bu holatga olib kelgan bu marazlarni ko'ringlar. Bu yoshlarni xor holatga, qul holatga, madikar holatga olib borib qo'ygan bu marazlarni ko'ringlar. Ishib ketganini qaranglar bularni. Puli sig'may ketgan bularni tagidagi mashinalari millionlab dollarlar pul sarflayapti. Mashina samolyotlari nima ekan? Go'ring gap ketasanmi sen? Go'ring gap ketasanmi buncha narsani? Biz rozi bo'lmayapmiz, tushunyapsanmi senlar? Rozi emasmiz deyilyapti. Yetimlarning haqqiga hech kim, ya'ni so'ramasdan yeyishyapsan, hech kim rozi bo'lmaydi bu narsalarga. Teshib chiqadi senlarda, inshaalloh bu narsani ko'ramiz biz. Teshib chiqqanini ko'ramiz biz inshaalloh. Bu narsani tezlatish uchun akalar, ukalar, yana farzandlarimizni qurbonlikka bermaslik uchun, farzandlarimizning kelajagini hozirdan o'nglashligimiz uchun sizlar bilan biz tez birlashishimiz kerak. Tez birlashib bu narsani muammoni hal qilishimiz kerak. Kelgan kelgindilarni yig'ishtirish kerak, yo'q qilish kerak bu yerdan. Yo'q bo'lish kerak ular. Shunda tozalanadi bu yer. Shunday aytsam haqqoni, shu kindik qoni shu O'zbekistonda to'kilgan odam vatan uchun kuykadigan, ya'ni yetti pushtini tekshirib yurib shunda, ya'ni tekshiradigan holatda bo'lib qolyapmiz biz. Majburmiz shu hukumatni topshiradigan yoshlarimiz shunaqa yoki bular mash holatga olib keladi. O'zini haqqoni yuzini ko'rsatganda sizlar bilan bizga og'ir keladi. Ko'ringlar mana. Hammani bir-biriga dushman qilibdi. Hammani bir-biriga dushman qilibdi. Yana qancha narsa kerak sizlar bilan bizga aytinglarchi, yana nima qilishimiz kerakki, bular nima qilib berish kerakki sizlar bilan bizga ko'zimiz ochilish uchun. Mana 11 yashar qizcha kecha kuni zo'rlanib o'ldirildi. Mana videoda videolar tarqadi Facebook'da. Dod deb qiychu onasi dod deyapti. Bironta odam yo'q atrofida. Quruq o'zi shu dod deb milisaxonaning eshigini taydi turibdi. Buni ko'rgandir sizlar o'zingizlar. 11 yashar qizni zo'rlash o'ldirishgan. Bechora kambag'al qo'li yuqqa inson. Mana o'ldi bolasi. O'zi hayotda shunaqa qiynalib qonni to'ymasdan kuni zo'r kuni o'tayotgan ayolni xo'rlashib yana uni ayi bolasini zo'rlab o'ldirishgan. Shunchalik marazlari bormi? Bu marazlarga bunaqa sharoit yaratib bergan kim? Bu marazlarni bemalol jinoyatini qilib va bu jinoyatlarga ko'z yumayotgan hukumat kim? Mana hozir rahbariyat. Yetimlarni zo'rladi. Yetimlarni zo'rlaganiga ham sizlar bilan biz birlasha olmadik. Undan keyin qancha go'daylar o'ldirildi, ularga ham birlasha olmadik. Undan keyin qancha go'daylarni zo'r, ya'ni qizlar, bolachalar zo'rlanib o'ldirildi, unga ham birlasha olmadik. Bolalar o'g'irlanyapti, yo'qolib ketyapti, tahdidi bilan topilmayapti. U narsaga ham birlasha olmayapti, chunki sizlar bilan bizning bolalarimiz bo'lmayapti bu yerda, to'g'rimi? Shundaymi? O'zimizni bolamizni boshiga tushganda keyin birlashamizmi? Shundaygina keyin jamiyatni istab qolasizlarmi? Orqanglarda tur, chiqinglar, voy dod deysizlarmi? Nimaga shu buroni boshiga tushganda, bugun shu meni vatandoshimi, meni musulmon sinimi yo meni musulmon ukami boshiga tushibdi. Bu Alloh ko'rsatmasin, yana boshqasi kuni boshiga tushmasin. Keringlar shu narsani hal qilaylik deb turishimiz kerak edi. Tura olyapmizmi? Yo'q. Turolmayapmiz akalar ukalar. Turolmayapmiz. Birlasha olmayapmiz. Buni Mirziyoyev biladi. Bular qo'rqoq. Shunaqa bir jirkanch qo'rqoq bir tugagan toifaki, sizlar bilan biz bu qo'rqoq jirkanch toifadan qo'qib o'tiribmiz. Nahotki o'ladigan jon, o'lamiz ketamiz. Bittasi men bilan o'lib ketamiz. O'lib ketishimiz mumkin. Hammamiz qo'rqoq bo'lib tiz cho'kib yura olamizmi? Men alhamdulillah men ichimdan gapiryapman alhamdulillah. Men bugun o'ladigan bo'lsam men bilaman tikka oyog'imda o'lib ketaman. Tikka oyog'imda shahid bo'laman men inshaalloh. Bu marazlarga qarshi gapirib, bu marazlarga qarshi harakat qilib o'laman men.
Men katta qilayotgan bolalarim ko'rsin, meni tanishim, bilishim, kimki meni tanisa ko'rsinki, men bu haromlarda oldida tiz cho'kmaymanmi? Men otaman, men akaman, men erkakman shu vatanda erkakman. Nimaga sizlar akalar, ukalar, farzandingizlarga, oilangizga loyiq inson bo'lganlar kelmayapti? Nimaga birlasha olmaysizlar? Agar sizlar bilan biz birlashadigan bo'lsak, bularni tay-tugi bilan tozalaymiz, bu muammoni hal qilamiz u. Farzandlarimizni bemalol ilm ta'lim beramiz, vatanimizda bemalol yashaydigan bo'ladi. Umumiy o'zbeklarimiz qaytadi vataniga ishlagani, bemalol tirikchilik qilgani, tay-tugi ham zavod, fabrikalar sizlar bilan bizni qo'limizga, vatanimizga qaytadi. Hukumatni qo'liga qaytadi, ya'ni xalqni qo'liga qadar zavod, fabrikalar. Bu kimidir boyvachchani cho'ntagiga ishlamaydi. Sizlar bilan bizni farzandlarimizni kelajak uchun ishlaydigan bo'ladi. Ko'z yoshiga qaralmasdan yana hukumatni foydasiga o'tkaziladi barcha zavod, fabrikalar. Bu narsani kim qilish kerak? Kimdir kelib beradimi? Yo'q. Sizlar bilan biz qilishimiz kerak bu ishni. Sizlar bilan biz qilishimiz kerak. Bilasizlarmi, hali bilyardni mana bilyard o'ynaganlar biladi. Bir to'p shart turadi. Bitta ursanglar hali shart chachiladi. Bitta ikkita jinni shart tushib qolishi mumkin haligi luzalariga, lekin ashu mujallab to'chni qaratib turib shunday keltirib uradigan bo'lsanglar tushadi sizlar istagan sharinglar. Kesikimizsa kim kesikimizsa 15 urilmaydi u narsa. Shuning uchun ham aytilyapti. Sizlar bilan biz shunaqa kuch bo'laylikki, sizlar bilan biz shunday bir reja tuzaylikki, shunday urganimizda maqsadga erishadigan bo'laylik deyilyapti. Birlashgan maqsad shu bir, shuning uchun bir bo'layapti. Tushunyapsizlarmi? Mana o ket oldindan qarab kelinglarda bo'ladi, rejasi nima bo'ldi. Assa isti ichimizdagi eng dindorlarni, eng bilimlilarni sekin-sekin yo'q qildi. Qani advali qoraka, qani mana haligi dori yo'q. Qani marazlar ko'rsatsin, qani u Karimovga to'ngadi, Karimovni kalamishni olib kalamishga soldi. U davr, bu davr qildi, uni diktatorga chiqardi. O'zi kim bu tog'miya? O'zidan diktatorlikni o'tkazib yubordi-yu bu. O'tkazib yubordi-yu bu. Bugungi kunda buni qilayotgan ishiga qanday sizlar bilan biz ko'z yumishimiz mumkin? O'zbekistonda xalqni ustidan qilayotgan zulmiga qanday biz sabr qilishimiz mumkin? Aytinglar, ularga qanday chiroyli ko'z bilan qarab, chiroyli gaplar bilan muomala qilishimiz mumkin? Bularga eng og'ir so'zlarni gapirishimiz kerak. Eng og'ir, nimaga pulini to'layapmiz bularga? Bularni yeb ichishi, ko'tadagi ishtoni bormi, paypog'i bormi, shaxsan meni pulim, sizlarni pulinglarga bo'lyapti bu. Nimaga men ko'z yumishim kerak? Nimaga ko'z yumishimiz kerak, aytinglar? Mana qancha sportsmenlarimiz o'ldirildi. Qancha yoshlar mana qamaldi. Qorilar, boshqalar, mana ayollar, qanchaga mana yoshlarimizga, mana shu jamiyatga foydasi yetadiganlarga zulmlar qilinib kelyapti-da. Mana hozirgi kunda shaxmatdan yutib kelgan yo qandaydir bir o'qish, bilimli olimpiada, kompyuter yutug'i, ya nimalar shuni ish qilib haqiqiy bilimli bolalar qandaydir bir olimpiadalarda, qandaydir joylarda yutib keladigan bo'lsa, ularga bir elektr chaynik beryapti, ishlatilgan kompyuter beryapti. Endi bolalarni ustidan kulyapti-da. Lekin qadandir bir borib o'zini basharasi qiyshayib, yana birovni basharasini qiyshaytib kelgan sportsmenga, boksyorlarga 100 minglab dollarlar pul, qator-qator uylar, otlar, mashinalar, kerak bo'lsa qizlarini ham mindirib qo'yapti ularga. Qizini ham berib yuboryapti ularga, o'zini qarindoshlarini. Shunaqa holat bo'lyapti. Lekin haqqoniy shu millatni, ya'ni aqli bilan, ya'ni aqlini dunyoga, ya'ni ko'rsatgan, aqli bilan dunyoni hayratga qoldirgan bolalarga alyumin chaynak beryapti, elektr chaynak berib, kompyuter. Biz sizlar bilan bizni johil qilib, xor qilib, qul qilib yo'q qilishda maqsad. Ya'ni umumiy nimaga teng qaramaysan sen shularga? Nimaga teng qaramaysan deganda bular teng qaramaydi. Chunki sizlar bilan bizni bilimli bo'lishimizni istamaydi. Mana mashada ham bularda haqqoniy buni tovmiyaligi, haqqoniy dushmanligi, haqqoniy basharasini ko'rsanglar bo'ladi-da bularni.
Sizlar bilan biz bularga rahmimiz kelishi kerak emas. Sizlar bilan biz bularni haqqon yerdi, ya'ni bularni burnini yerga ishkadigan vaqtimiz keldi. Bularni xizmatini qilayotgan melisalarni bitta-bitta o'ldiradigan vaqtimiz keldi. Ya'ni bularni xizmatini qilayotgan barcha xoinlarni yig'ishtiradigan vaqtimiz keldi. Uyiga o't qo'yadigan vaqtimiz keldi. Ya'ni ko'rsatishimiz kerak bular xoinligi bugungi kunda sizlar bilan bizning farzandlarimizni johil qilyapti. Vatan gado qilyapti. Qul qilyapti. Ya'ni uysiz holatga olib borib qo'yyapti. Xor holatga, o'zini o'ldiradigan holatga olib borib qo'yyapti. Jinoyatchi qilib qo'yyapti. Ayollarni fohisha qilib qo'yyapti. Yoshlarni narkoman holatga olib borib qo'yyapti. Lekin bularni bolalarichi? Bularni bolalari bemalol yuribdi. Demak, nima qilish kerak? Bularni jazolashimiz kerak. Jazolashimiz kerak. Ularni uyiga o't qo'yish kerak. Mashinalarini yondirish kerak. Bularni o'zlarini o'g'irlab, yer bilan bitta qilib urib sindirib videolarni qo'yib ko'rsatishimiz kerak. Xalqqa, millatga, dunyoga ko'rsatishimiz kerak. Qilyapti bular. Bular 36 million xalqni tepalab o'ynayapti. Nimaga biz 36 million xalq biz yegan mushimizga hech bo'lmasa shapaloq bera olmaymiz. Yegan mushimizga hech bo'lmasa qayta javob bera olmaymiz, aytinglar nima uchun? Kim bular? Kim bular? Shunchalik halol qilib berdinglarmi o'zingizlarni haqqingizni bularga? Mana ko'ringlar, sizlarga berayotgan kreditga beryapti mana, pullar kreditga berilyapti. To'yinglarga, ishingizlarga, biznesingizlarga, unga, bunga deb turib, kredit so'raganlarga ancha-muncha holatlarda berilyapti. Lekin bu sizlar olgan kreditingizni Mirziyoyev yaxshi biladi, to'la olmaysizlar. To'la olmaysizlar O'zbekistonda sizlar to'la olmaysizlar uni. Nimaga u bilib turib sizlarga beryapti? Sizlarning haqqingizni sotib olyapti bilib qo'yinglar. Sizlarga 20 ming dollar qarz, ya'ni sizlarga 20 ming dollar qarz bergan bo'lsa, sizlarni o'zi 1 yilda 200 ming dollarlik har kishi boshiga topiladigan puli bor. Kelayotgan gazdan, neftdan, oltindan, undan, bundan ish qilib kishi boshiga 200 ming dollardan kelayotgan daromadi bor. Shu narsadan 20 mingini, 30 mingini berayotgandir sizlarga. Lekin qolganini bermaslik uchun umumiy sizlarni hayotingizda bir marta beradi u qarz. Bo'ldi, sizlarga bir marta berdi, lekin qolgan hayotingizdagi sizlardagi pullaringizda undan oldingisini va keyingisiga ega bo'lyapti bu. Ozgina berib qo'y. U ham sizlarning pulingiz. Sizlarning haqqingiz sizlarga berib turib 100dan birini, 1000dan birini berib turib, qolganini o'zlashtirish uchun sizlarni qarzga botdiryapti va muammo yaratib qo'yyapti. Sizlar ko'ra olmaydigan tarafdan. Mana ertaga boringlar, bankirlar sizlarga ko'zini qirda qaraydi. Bankirlar sizlarga yordam bergisi kelmay qoladi. Shunga o'xshab, ya'ni shunaqa fitna sizlarda atrofingizda shunaqa fitna qiladiki, aynan qarz olganingizdan keyin boshlanadi. Qarz olayotganingizlar, qarz olishingizdan oldin hamma eshiklar ochiq. Qarasanglar, u biznesni qilsanglar bo'ladi, bu biznesni qilsanglar bo'ladi. Sizlar aytasizlar, qara, haqiqatdan mana men pul qo'limga keladigan bo'lsa, mo'ish tiqilaman deysizlar. Lekin u pulni qo'lingizda olganingizdan keyin nima bo'lasizlar? Asha ishlar yopiladi. Chunki bular sizlardan bir qadam oldida yuribdi-da. Hech bo'lmasa bir qadam. Bir qadam emas, o'zi 100 qadam oldida yuribdi. Demoqchiman, bir qadam oldida yurgani sizlarni muammoga tiqib qo'ygani yetadi o'zi. Mana nima qilyapti? Qarzga botgan. Sizlar ana shu 10 ming, 20 ming, 30 ming dollarni qarz olib turib to'la olmasdan vatandan chiqib ketishga majbur bo'lib qolyapsizlar. Nafaqat o'zingizlar, oilalaringiz bilan. Endi tasavvur qilinglar, sizlar shu narsaga sabr qilyapsizlar. Chidab turib, birlashib bu narsani o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bilasizlarmi, sizlar 30 minglar ham sizlarning yoningizda qoladi. Va kelajakda umumiy sizlar boshingizni qatirmasdan O'zbekistonda tinch, to'q, boy yashasanglar bo'ladigan holat bo'ladi. Ya'ni umuman qarzga botmasdan. Boshqa ya'ni qo'shni davlatlardan kelib O'zbekistonda ishlab tirikchilik qilishadigan bo'lib qoladi. Biz ochgan zavod, fabrikalarda qo'shni davlatlarga ish joyi yaratiladi, nafaqat biz o'zimizning xalqimizga. Biz o'zimizning xalqimizga topayotgan oltinimiz u, boshqamiz u, hamma narsa, ya'ni byudjet orqali
halka tarqatilayotgan maosh, ya'ni davlatdan subsidiyalar, yordam pullar, bolalar pullari, hamma narsani ya'ni egasiga maqsadga sarflanadigan bo'lsa, xalq umumiy ishlasini hojat qolmay qoladi. Albatta biz ish xalqimiz mehnatkash, albatta ishlaydi. Shuning uchun ish joylari yaratiladi. Yevropa darajasida yoki bu Yevropadan ko'ra oliyroq darajada sharoitlar yaratiladi. Bu narsani sizlar bilan biz qilishimiz kerak, chunki biz o'zimizni kelajagimiz uchun, o'zimizni vatanimizda, o'zimizni uyimizda o'zimiz qurishimiz kerakda, kimdirdan kelib kutishimiz kerak emas. Bizga uy qurib berishini, bizga sharoit yaratib berishini yo'q. O'ziga sharoit yaratadi. Shuning uchun sizlar bilan biz qurishimiz kerak sharoitni. O'zimizga, kelajakka qilib. Bemalol farzandlarimiz, kelajagimiz 50 yil, 100 yildan keyin bizni tanimaydiganlar kelgandan keyin bemalol o'zini tirichiligini, o'zini yeriga ega odamlar yashaydigan bo'ladi. Uning uchun sizlar bilan biz bugun harakatimizni qilishimiz kerak. Bugun. Agar sizlar yo'q, vatandan chiqib ketish yechim shu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, bilinglarki, bugungi kunda O'zbekistonda otinglar, ya'ni ketmoninglar uchmagan bo'lsa, qanaqa kafolati borki, Amerikaga borsanglar ketmoninglar uchadi. Qanaqa kafolati bor? Men O'zbekistonda ham tirichiligim yaxshi edi. O'zbekistonda ham yaxshi katta yeb katta ichganman. O'zbekistonda ham yaxshi pullar topganman. Bemalol ish qilib yurasdim. Bemalol pullarim bo'lasdi. Lekin ko'pchilikda hozir O'zbekistonda muammo tashqariga chiqqanimdan keyin, ya'ni u yerda olayotgan maoshim, u yerda olayotgan ya'ni er xotin, oilam bilan, bolam, bola-chaqam bilan ishlasam, yashasam, ya'ni olayotgan maoshim bemalol oshingani, yashagani bemalol yetadi ekan desanglar, adashib qolasizlar. Hamma joyda o'zini tosh-tarozisi bor. Chiqinglar Yevropaga, o'zini muammolari yetadi. Amerikaga boringlar, ular hozir ming ijayib kulayotgani bilan ularda ichini o'tayotganini ishtoni bilib o'tiribdi. Nima o'layotganini. Mana ajrashish holatlari Amerikadagilar, Yevropadagilar, bilasizlarmi qancha ko'p holatlarda bo'ladi. Bu yoqqa chiqqanda to'qchilikdan bo'ladi, bevoshchilikdan bo'ladi. Shunaqa holatlar ko'p bo'lyapti. Mana sizlar muammoni joyida oldinglardagi kichkina muammoni hal qilishinglar kerak sizlar, ya'ni notanish muammoga kirib olishdan ko'ra. U Yevropaga chiqsanglar, Amerikaga chiqsanglar, sizlar notanish muammoga kirib olasizlar. Ular bu yerga kelib tilini o'rganish bor. Ya'ni bular iqlimiga, bular sharoitiga, bularning millatchiligiga va hokazo million xil muammolariga, ya'ni sizlar o'rganib, sizlarning bolalaringlar bularga, ya'ni bularning kepatasiga kirib va ularning bolalari bularga o'xshab qolgandan keyin bolalaringlar yashashi mumkin. Lekin uning uchun sizlar ketdinglar. Farzandinglar tugadi va nabiringlar, chabiringlar yevropeyc bo'lib yashaydi. O'zini tilini bilmasdan, sizlarga duo qilishni bilmasdan, ya'ni o'lsanglar borib sham qo'yib qo'yishni biladi. Shunaqa holatga borib qoladi ko'pchilik, mana ko'ryapsiz. Ya'ni dindan uzoqlashib ketgan bu Yevropa xalqi, ularning xalqi dinga yaqinlashgan sari bu yerga kelgan, ya'ni musulmonlari ko'pi, ya'ni musulmonman deganlarning ko'pi dindan chiqib ketyapti. Yoshlari bo'lib. Shuning uchun akalar bular oldimizda turibdimi? Kichkina muammo. Bu Mirziyoyev bir qarich muammo bu. Sizlar ko'zingizlarga vahima ko'rinyapti bu. Bilinglarki, bu umuman muammo deb buni hisoblamasa ham bo'laveradi, chunki vatan bizniki bo'lgandan keyin buni sizlar bilan bizga qilgan har bitta harakati jinoyat. Har bitta harakati jinoyat, ya'ni bunga qarshi butun dunyo oyoqqa turadi. Agar bu bir harakat qilib qo'ysa bizga qarshi. Bugungi kunda haqqoniy jinoyatchi bu aylanadi, lekin sizlar bilan biz u narsani tushunolyapmizmi, bilolyapmizmi? Tayyor imkoniyatimiz turibdi qo'limizda. Birlashaylik va hal qilaylik muammoni, bu jinoyatchilarni jazolaylik, deyapman. Tamom. Qadamini bossin. Xolisa qon tutollasin, urush tutollasin. Xolisa shunday vatanni xalqqa qo'liga xalqqa topshirsin, chiqib ketsin. Olgan narsasini olib chiqib ketsin vatanni. Umumiy sostafi bilan qochib ketmagani bizdan emas, ya'ni ulgumagani. Ulgigani qotsin, ular bilan keyin gaplashamiz. Lekin qurol ko'taraman desa tugagani shu. Biz tayyormiz.
ozgina uçkun çıkarsın da, ozgina uçkun çıkarsın, bula, o, yonadı bular. Yonadı, tayt tügü bilen yonadı bu. Hareket kıp görsün, ozgina uçkun çıkarışken yonadı. Onu elbette ki bilemem, Mirziyayev hala yaptı bir gün uçkun çıkarıştı. Lekin o ne, o şüme yaptı ki, o unaka uçkun mengen fayda. Yandıramam beni. Mirziyayev'i tayt tügüye koşup yandıramam. Şunaka haletke bar değiliz. Onu körmeyekendir. Belki bileyekendir. Çünkü için akeler ülkeler. Bileylik. Cinayetçi aslı o. Her bitti kılıyken hareketi cinayetke var orada. Her bitti kılıyken hareketi, yani özünü hımaya kımakçı buluyken hareketi bileyle tribunalge var adı onu. Ağır cezaga var adı onu. Hayatını tügete var adı onu. O özünü hımaya kılış. Yani biz özümüzü hımaya kısak, biz azat bulamız. Yine de biz küçeyi aramız. Atrafımız küçeyi getirdi. Biz hareket kısa. O hareket kısa ne buladı? O hareket kısa cinayetçi gelenler. Kareyler kançeli bizi olduğumuzda katta imkanatımız türüptü. Ne mege şu narsanı kör olma yapız? Ne mege bu narsadan faydalanma yapısıyla bulamız? Bunu asıl başarısını körseteyliydi dünyaya. Geliyler ekeler. Bunu hakkani yüzünü körseteyliydi dünyaya. Hakkımızga ege bo'layli, yerimizga ege bo'layli, vatanimizga ege bo'layli. Nima bo'layapti mana sizlarda hozir? 4 gektardan 4 sotiqdan oshiq yerga nech pul to'laydigan bo'layapsizlar? 4 sotiq yeringizdan oshig'iga nech pul to'laydigan bo'layapsizlar? Ko'ringlar. Men sizlarga aytganman. 2019'dan keyin Mirziyoyevni buyrug'i bilan umumiy yer maydon O'zbekistonning yer maydoni Mirziyoyevni shaxsiy mulkiga aylangan. Bugun sizlarni bilan bizni ota-bobolarimiz qon to'kib fath qilgan, qon to'kkan bu yerlarga mehnat qilgan yerini bitta yirtqichdan jumpurish bilan lo'li kelib turib, umuman, ya'ni bu yerga bironta mehnat sarflamasdan buni ota-onalari bizni ota-onalarimiz qon to'kkan yeriga bular shunday ega bo'lyapti. Adolat şöyde mi? Sizler bu narsani yani razı bo'lyapsizlar bu narsaga. Ota bobolarda qonini bularga halol qilib beryapsizlarmi hozir? Bu qanaqa musulmonchilik? Qanaqa erkakchilik bo'ladi, aytinglar bu yerda. Qanday razı bo'lasizlar sizlar bu narsaga? Qabrda aylanib ketayotgan bo'lsa kerak bir ota bobolarimiz bu qilayotgan yani bu qo'rqoqlik, qo'rqoqligimizdan. Kelar ukalar o'zimizga kelib olaylik. Bir ikki shapaloq urib olaylik o'zimizga. Kelaylik o'zimizga. Kimdan qo'rqyapmiz? Haqiqat bizniki biz taraf bo'lsa, Alloh biz taraf bo'lsa, dunyo biz taraf bo'lsa, nima bizda bundan qo'rqamiz? Nimasidan qo'rqamiz? Bu jinoyatchini. Bilinglar, ertaga ko'chaga chiqsa qurol otadi. Qurol otishi sizlar bilan bizga qarshi askar ishlatishi uni tugadi degani uni. Tugadi bu dunyo tor bo'lib ketadi unga. Tor bo'lib ketadi unga. Dunyo tor bo'ladi. Mana qayerga olib boradi uni. Biz ko'chaga chiqsak, maqsadga erishamiz. Au. Bizga qarshi harakati bilan o'zini hayotini tugatadi. Ana. Eng nozik joyi. Shuning uchun akalar ukalar, farzandingizlarni, ayolingizlarni, oilangizlarni, kelajagingizlarni bularga qurbon qilmasdan, bularni oyog'ini tayib payondoz qilmasdan birlashinglar. Birlashinglar safimizga qo'shilinglar. Bo'ldi bularni bunun yerga ishlaydigan vaqtimiz keldi. Haqqimizga ega bo'ladigan vaqtimiz keldi. Sizlar qulmassizlar, sizlar xormassizlar, sizlar bular ko'rsatgan sizlar arava kashmassizlar bilib qo'yinglar. Sizlar eng bu dunyoda eng kuchli millatdi. Ya'ni bu tarixda qoladigan millatdi, ya'ni dunyoni tarixini chizgan millatdi farzandlari sizlar. Har bittamiz. Dunyoni tarixini chizgan bizning bobolarimiz. Biz borakamiz bu dunyoni tarixi hozir shu ko'rinishda. Bilib qo'yinglar, biz bo'lmaganimizda bu tarix dunyo bo'lamidi? Bu chegaralar, bu millatlar bo'lamidi? Yo bu qanaqalari bo'lardi, qanaqalari bo'lmadi, bilmaymiz. Alloh bizni shunchalik ulug' qilgan ekan, lekin sizlar bilan biz o'zimizni nafsimiz, o'zimizni qo'rqoqligimiz bilan o'zimizni xor qilyapmiz. Ko'zingizni ochinglar, aqlingizni yig'inglar. Safimizga qo'shilinglar, kurashinglar akalar ukalar. Kelajagingiz uchun, farzandingiz uchun, Alloh uchun kurashinglar safimizda. Videoni tarqatinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.